Assalamu alaikum qarindoshlar. Gollandiya şoförlük imtihan nazariya dersiga hoş geldinglar. Biz bugün nazariya dersimizning 7-ci dersi Verkehrsteikens, yani qatnash belgileri to'g'risida qisqacha tanishib o'tamiz. Biz bu darsda asos so'zmoqchi bo'lgan qatnash belgileri, qatnash chirig'i, yerdagi har xil siziqlar va qatnash taxtalarini o'z ichiga oladi. Bugün asaslık yerdeki sızıqlar bilan qatnash chirig'i bilan tanishib o'tamiz. Endi bu qatnash belgilarininki muhimlik darajasi bor. Yani muhimlik darajasi degan vaqtimizda, masalan ba'zida biz yo'lda ketib qolgan vaqtida qatnash chirig'imi bor, qatnash taxtalarimi bor, qatnash belgisim bor, ondan bir saqchi var bizga har xil belgilarni berib turgan. Bunda bir ahvollarga uchrab qolamiz-ku ba'zida. Bunda ahvol ostida kimning buyrug'iga bo'ysunimiz, kimning degani hisob degan vaqtida muhimlik darajasi muhim. Shuni bilib olish. Ya'ni birinchi o'rinda turdig'ini kasbiy odamning ko'rsatmasi. Ya'ni bu kasbiy odam balkim qatnash saqchisi bo'lishi mumkin va yoki boshqa saqchi bo'lishi mumkin va yoki bir hukumat xodim bo'lishi mumkin va yoki ba'zida bir yerda qurilish qilayotgan bo'lib qolsa, ba'zida shu qurilish ishchilarimi ma'lum bir kiyimlarni kiyib bizga qanday yo'l minish to'g'risida bir ko'rsatmalarni berdi. Yani shularmi shu kasbiy odamlarga tava bo'ldi. Yani shularning ko'rsatmasi muhim. Yani aslan agar yo'lda bir saqchi bizga bir ko'rsatma, qatnash to'g'risida ko'rsatma bergan vaqtida mesela yeşil chiroq yanib qoldi. Gerçi yeşil chiroq yonganda biz mangsak bo'ladi, lekin saqchi to'xta desa o vaqtda bu kasbiy odamning ko'rsatmasi qatnash chirig'idimi, qatnash taxtasidanmi muhim o'rin, ustun o'rinda turadi-ku. O vaqtda to'xtashimiz kerak. Yani shuni demakchi. Yani birinchi o'rinda turdig'ini kasbiy odamning ko'rsatmasi. Ikkinchisi qatnash chirig'i. Yani agar masalan bir yo'lda qatnash chirig'i bilan qatnash taxtasi bo'lib qolgan ahvol ostida, o joyda qatnash chirig'i qanday buyruq bersa, shu bo'yicha qatnash chirig'iga asosan mansab bo'ldi. Uchinchi muhim o'rin turdig'ini qatnash taxtalari va belgisi. Masalan ba'zida Gollandiyada mesela yakshanba kunlari atdigan taraflarda, shanba kunlari kech soat yo 8dan keyin 10dan keyin ba'zi yerlarning qatnash chiroqlarini o'chirib o'tadi. Bunda ahvol ostida uchoqda biz qatnash taxtasi va belgisiga qarab kim boshda mangash yoki mangmaslik shuni belgilaymiz. Shuni demakchi. Unda eng to'rtinchi o'rin turig'ini qatnash qoidasi. Yani bu demakchi o'g'ni ba'zida ba'zi bir ko'chalar bo'ldi, yo bir chiroq yo'q va yoki hech qanday qatnash taxtasimi yo'q. Bunda ahvol ostida ma'lum bir qatnash qoidalari bor. Biz qoidalarni keyingi darslarimizda o'rganib o'tamiz. Bunda ahvol ostida shu qatnash qoidasi bo'yicha bir taraf qilsak bo'ldi. Yani qisqasi muhimlik darajasi buni cho'qim bilib olishinglar shart. Endi yo'ldagi belgilar. Yani yo'ldagi belgilar degan vaqtida yo'lda har xil belgilar bo'ldi. Masalan, ba'zi belgilar istilka shaklida tayin, ba'zi simbollik belgilar bo'ldi. Masalan, ba'zi bir hayvonlarning rasmi tushirilgan, odamlarning velosipedlarning rasmi tushirilgan degandek simbollik belgilar. Yo'lda ba'zi siziqlar bo'ladi, ba'zi siziqlar, ba'zi uzuk siziqlar, har xil kvadrat shakldagi siziqlar degandek. Yani yo'ldagi belgilar deganda shu istilka, simbollik belgilar, siziqlar, uzuk siziqlarni ko'rsatadi. Bularning hammasininki o'ziga xos ma'lum bir ma'nosi bor. Endi so'zlaydiganimiz fitstrok, ya'ni velosiped yo'li. Bu velosiped yo'li faqat velosiped mingichilar uchunla yasalgan yo'l. Yani velosiped haydaydiganlar mush yo'lda mansub bo'ldi. Bu velosiped yo'lida odatda sizlar rasmda ko'rgandek mushta velosipedning rasmi bo'ldi. Velosiped yo'li ba'zida mushta qizil rangda bo'yalgan bo'ldi. Unda velosiped yo'lida ikki xil siziqlar bo'ldi. Birisi sizlar ostidagi rasmda ko'rgandek siziqlar uzuk holatda. Uzuk siziq. Yani birisi ustidagi yuqoridagi rasmda ko'rgandek siziqlar tutashtirilgan holatda. Yani bu siziq tutashtirilgan holatda mashina haydagan kishi agar siziq tutashtirilgan bo'lib qolsa, bu velosiped yo'liga o'tib ketsa qat'iy bo'lmaydi deganni bildiradi.
Agar de velosiped yo'ldagi siziq, uzuk siziq bo'lib qolsa, astidagi rasmda ko'rilgandek, mashina haydagan kishi mushu velosiped yo'lida velosiped minib ketib qolgan odamga daxli qilmagan asosda bu yo'lga o'tib ketsa, bu yo'lning sal ustida turib haydasa bo'ladi. Anda yana bir xil velosiped yo'li bor. Biz buni feet suhasti stroke deymiz. Buni Uyg'urcha tarjima qilsak, suhasti deganning ma'nosi yilqi taklif, fikr degandek bir gapchu. Ya'ni bu yerdagi yilqi takliflik velosiped yo'li degandek. Endi bu yo'l qanday yo'l deganda, bu yo'l velosiped yo'liga o'xshab ketadi, lekin bu yo'lda hech qanday velosipedning belgisi bo'lmaydi. Bu yo'lning muhim bir alaydiligi, bu yo'lning qonunda alayda o'rni bo'lmaydi. Ya'ni bu qonunda alayda o'rni bo'lmaydi degandek, masalan, biz boya başdaki rasmni ko'rsatgandek, rasmiy velosiped yo'lida, ya'ni ustida velosipedning rasmi bo'lgan velosiped yo'lida, agarda biz mashinada haydab ketib birib, ehtiyotsizlikdan bir velosipedni so'qitib qoldik deyli, u vaqtda normalda 95% ahvollarda shu so'qatgan qazo ko'pincha mashina haydagan odamning ustiga yuklandi-ku. Ya'ni qonunda ishda. Lekin mau feet suhasti strokda bunda yo'llarda biz mashina haydagan vaqtda mush yo'lni bisib haydasak bo'ladi. Agar bu yo'lda ya'ni velosiped alayda diqqat qilib haydash kerak. Agar biz ehtiyotsizlikdan bir velosipedga so'qilib degandagi bir voqea kelib chiqib qolsa, bu xil yo'lning alayda bir velosiped yo'li deb qonunda o'rni bo'lmaganligi uchun haydagan shoferga bir alayda qonuniy nima kelib ketmaydi-ku odatda. Ya'ni qonunda alayda o'rni bo'lmaydi deyishlik sababi shu. Ya'ni bunda deganlik bu yo'lda ketib qolganda velosipedni so'qib haydasak bo'ldi deganlik emas-ku. Ya'ni ikki xil yo'lning farqida shu velosiped rasmiy velosiped yo'lida velosipedning rasmi yo'lda agar ehtiyotsizlikdan bir voqea kelib chiqib qolsa, butun voqeaning sababi mashina haydagan odamga bo'lsa, lekin ma yo'lda har doim unda bo'lmaydi demakchi. Endi zebra path yoki footgangers oversteig plats, ya'ni piyodalar yo'ldan o'tish o'rni. Ya'ni piyodalar yo'ldan o'tish yo'li, buni hammalar bilasizlar. Ya'ni shundaq piyodalar bu yo'l shu rasmda ko'rgandek, shunday qiniq oq rangli siziqlar bilan bo'yalgan bo'ldi. Bu yo'lda biz cho'qim bu yo'ldan o'tmoqchi bo'lgan piyoda mang'uvchilarga yoki meyiblari bilan ketib qolgan yo'lovchilarga cho'qim yo'l berishimiz kerak. Bu yo'lning yana bir qoidasi, bu yo'lga oz qolgan vaqtda oldimizga ketib qolgan mashina yoki boshqa qatnash quroli bilan ketib qolgan yo'lovchini yondisak bo'lmaydi. Anda bu yo'lninki 5 metr atrofida, oldidan 5 metr, keyindan 5 metr shu atrofda pek zarur bo'lmagan, ehtiyoj bo'lmagan ahvol ostida mashinani vaqtliq to'xtatib turish cheklandi. Ya'ni zebra path. Endi biz yo'llarda ketib qolgan vaqtda cho'qim tasvir tash yo'llarda mesela siziqlarni ko'rgandik. Do'rxatrokken strip, ya'ni tutashtirilgan uzun siziq. Bu tutashtirilgan uzun siziqning belgisi, agar biz yo'lninki mesela o'ng tarafida haydab ketib qolgan bo'lsak, bu siziqni bisib o'tib yo'lning yana bir tarafiga o'tsangiz bo'lmaydi deganni bildirdi-ku. Agar siziqlar tutashtirilgan siziq bo'lib qolsa, ya'ni biz hargizmi yo'lning ma tarafiga o'tsak bo'lmaydi. Demek oldimizda bir mashina olib qolsa, o mashinani yondab o'tsakmi bo'lmaydi deganni bildirdi, agar siziq tutashtirilgan bo'lsa. Endi yana bir xil ahvol underbroken strip, ya'ni uzuk siziq. Ya'ni uzuk siziqni bisib o'tsak bo'ladi. Shunga masalan, ma rasmdagidek yo'llarda ketib qolgan vaqtimizda agarda oldimizdagi mashinani yondab o'tish zarur bo'lib qolsa, bexatar bo'lsalar siziqni kesib o'tib, yo'lga o'tib, shapet oldimizdagi mashinaning oldiga chiqib yondisak bo'ladi. Ya'ni shu tutashtirilgan siziq bilan uzuk tutashtirilgan siziqni bisib o'tsak qat'iy bo'lmaydi, lekin uzuk siziqni bexatar ahvol ostida bisib o'tsak bo'ladi.
Endi ba'zi ahvollar bo'ldi, uzuk siziq bilan tutashtirilgan siziq teng kelgan. Masalan, sizlar rasmda ko'rgandek, bunday ahvol ostida agarda tutashtirilgan siziq siz tarafda bo'lsa, u holda bu siziqni bisib o'tsangiz bo'lmaydi. Lekin tutashtirilgan siziq siz tarafda bo'lmasa, u holda bisib o'tsak bo'ldi. Masalan, rasmni qarasanglar, biz mana mashinani, dars mashinasi haydab ketib bordik deylik. Yanımızda hem üzük siziq hem tutashtirilgan siziq var. Lekin üzük siziq boshda kelgan. Şuna biz hazır aldığımızda bir yük toş mashinasi var ekan. Şuna biz hazır üzük siziq boshda kelganlik uchun bizning yanımızda mana bisib o'tib aldığımızdaki mashinani yandab oldiga chiqarsak bo'ladi. Lekin agar biz yo'lning ma tarafida haydab qolgan bo'lsak, sol tarafida u chaqda bizning yinimizda oldi bilan tutashtirilgan siziq kelgan bo'ldi. U vaqtda biz yo'lning ma tarafiga bisib o'tsak bo'lmaydi. Ya'ni bu xil ahvollarni shu tutashtirilgan siziq, uzuk siziqninki har xil ahvollari imtihonga cho'qim chiqadi-ku, buni bilamisan. Endi lahangchi belgisi hain tandın. Yani bu belgini şu Nederlandca gollanca hain tandın deymiz. Bunlarla tercih etsek şu lahangchi degan lahangchi belgisi. Bu belge adette kesişme yol eğizlerinde buludu. Mesela her rotundada, aylanmada veya onğa, solğa buyurulgan kesişme yol eğizlerinde. Muşu lahangchi belgisininki yani üç bulunun uçu kimge qaragan bolsa, şu yol burudu degende bildiruvchi. Mesela ma resimde hazır biz yerden keliyotgan bolsak, üç bulunun uçu bizga qaradi. O vaqtda biz ma o'ng taraf, sol tarafdan keladigan biz türlülerge yol berişimiz kerakligini bildirdi. Hain tandın. Endi ma ikki belgini biz o'tgan soatlik darsda o'rgangan, lekin yana bir qitim eskartib qo'ydim. Yana Verdreifungsflag bilan Puntstück. Ya'ni ma bir xil uch bulunliq shakldagi belgi bilan ma Verdreifungsflag, ya'ni qo'g'lab chiqarish yo'li degandekchi. Bu ikkili belge ne bisib o'tsak bo'lmaydi odatda yo'llarda. Lekin ma Puntstückni bu Puntstück odatda tisrak tash yo'llarda mushu tisrak tash yo'llarning oyoqlashganligini bildirib, işte bir yo'llarda bo'ldi-ku. Agarda bu belge yani aldıraç saatlik yo'llarda, yani aldıraç saatlik vaqt deganimiz, masalan Gollandiyada ertagan soat 8dan 10gacha hammadan ishga boradigan vaqt va yoki kech soat 4dan 6gacha hammadan ishdan tushadigan vaqt. Mushta vaqtlarda qatnash intayin aldirash bo'ldi, yo'llarda mashinalar jiq bo'ldi. Mushta ahvol ostida agarda speed stroke, yani aldirash soatda mangadigan yo'l ochiq bo'lib qilib, mushu belgini bisib o'tadigan bir zarur bo'lib qolsa, bisib o'tsak bo'ldi. Lekin normalda ko'pincha ahvollarda mayli Verdreifungsflag olsun, Puntstück olsun, bularni bisib o'tsak yo'llarda bo'ladi. Endi zigzag strip, yani zigzag, yani sizlar rasmda ko'rgandek bunda Z tarafiga o'xshab ketadigan bir xil siziq. Bu siziq bizni bir xatarlik ahvoldan ogohlantirish uchun berilgan bo'ldi. Bu siziq odatda, masalan, xatarlik kesishma yo'llarda, piyodalar yo'ldan o'tish yo'llarida va yoki yo'llarning kichikilgan qismlarida uchraydi-ku. Oldinlar mush siziq keladi. Mush siziqdan keyin mesela yo'lda piyodalar yo'l o'tadigan joy bo'lib qoldi va yoki bir yo'lning egizilgan qismi bo'lib qoldi, yo'l kichikilgan bo'ldi. Yani qısqasi mush siziqni ko'rgan vaqtimizda oldimda meni bir xatardan, ma'lum bir ahvoldan ogohlantirib turgan bir ahvol bor ekan. Undan so'ng men mashinaning mayini qo'yib berib, qanday ahvol bordi tayyorlik qilib turay deb tayyor holatda turishimiz kerak. Ya'ni zigzag strip, zigzag siziqi bir xatarlik ahvoldan siziqi. Endi bus ban. Yani bu avtobus yo'lining odatda ustida mushta lane, bus degan xatlar bo'ldi. Bu yo'lda minishga qat'iy bo'lmaydi. Agar bu yo'lda minib qolib qolsak, jarimani keladi. Bu faqat maxsus avtobus belgilangan alohida yo'l. Ondan siriq rangli uzuk siziq. Biz boya uzuk siziqni degandik. Ba'zida bu uzuk siziq siriq rangda bo'ladi. Buning ma'nosi, bu siriq rangli uzuk siziqning ma'nosi bir qancha qatnash qoidalari bor buningda. Birinchisi, bu yo'lda
vaqtliq mashina to'xtatish cheklandi. Ya'ni shu uzuk siziq bor tarafda mashinani parkering qilsak bo'lmaydi. Birinchi muhim qoida parkering mashinani to'xtatsak bo'lmaydi. Lekin mashinani vaqtliq to'xtatib, odam chiqarib, odam tushirsak va yoki mallarni bisib tushirishga, ya'ni biz buni stol stand deymiz. Buni keyin qatnoq darslarda tafsil so'zlaymiz. U vaqtda bo'ladi. Ya'ni parkering qilsak bo'lmaydi, lekin stol stand qilsak, ya'ni mashinani shappada to'xtatib bilan birsini mashinamizga shappada chiqarib tushirsak va yoki mashinamizda bir yuk taq bo'lsa, uni shappada tushirib yoki mashinaga yuk taq bassak, mushta ishlarni qilsak bo'ldi. Ondan biz yuqorida deyilgan bu ikki qoida faqat yo'lning mush bir tarafiga ham kuchga ega. Masalan, ma rasmni qarasanglar, bu siriq rangli uzuk siziq yo'lning o'ng tarafida ekan. Demak, ma tarafdan mashina to'xtatsak bo'lmaydi. Lekin yo'lning sol tarafida yo'q ekan, bu siriq rangli uzuk siziq. Demak, yo'lning sol tarafida mashina to'xtatsak va yoki boshqa qilsak bo'ldi demakchi. Ya'ni bu siziq faqat yo'lning qaysi tarafida bo'lsa, faqat shu tarafdagi yo'l uchun kuchga ega demakchi. Endi siriq rangli tutashtirilgan siziq. Ba'zida bu siziq ham tutashtirilgan holatda bo'ldi. Bu vaqtda bu yerda hech nima qilsak bo'lmaydi. Mashina to'xtatsak bo'lmaydi. Birsini mashinamizdan chiqarib tushirsak bo'lmaydi. Bu siziqni ko'rgan vaqtida mashinani mayli biz bilan haydab ketsanglar bo'ldi demakchi. Undan boshqa hech qanday ish qilishga bo'lmaydi. Bu siziq ham shu uzuk siziqqa o'xshashlan yo'lning qaysi tarafida bo'lsa kuchga ega. Masalan, ma rasmda yana ham yo'lning o'ng tarafida bor ekan, shu o'ng tarafida hech nima qilsak bo'lmaydi, lekin sol tarafida mashinamizni to'xtatsak va yoki birasini shapadan chiqarib tushirib degandek bunday mashg'ulotlarni qilsak bo'ladi demakchi. Endi qatnash chirig'i, buni hammanglar bilasizlar. Qatnash chirig'i 3 xil rangda, yeshil rang, qizg'uch siriq rang, unda qizil rang. Shu yeshil rang yondi degan gap mangsangiz bo'ldi demakchi. Qizg'uch siriq rang to'xtay olsangiz, cho'qim to'xtang demakchi. Qizil rang cho'qim to'xtaysiz. Faqat sizlarga eskartadigan nuqta, ya'ni qizg'uch siriq rang oranje, ya'ni to'xtay olsangiz cho'qim to'xtang demakchi. Ba'zida turmushda shu garchi to'xtay olmayotgan bo'lib qolsaqmi, shappada o'tib ketay deb o'tib ketadigan ishlar bo'ldi. Lekin amaliyot imtihonida alohida diqqat qilishinglarni tavsiya qilaman. Balkim keyin pravni olib bo'lgandan keyin shappada o'tib ketalayman deb o'tib ketsanglar hech shubhamni, lekin amaliyot imtihonida agarda to'xtay oladigan turib to'xtamay shappada mayni bisib o'tib ketgan ahvolida faqat shu bir kichik xatolik uchun imtihondan o'tkazmasligi mumkin. Ham shu qatnash voqealarining statistikasiga asoslanganda qatnash voqealarining jiqlari ham shu oranje chirog, ya'ni qizg'uch siriq chirog rang yongan vaqtida men shappada o'tib ketaman deb qalbimizda shunda o'ylab qolib mayni bisib bilan o'tib ketganlik sababidanmi jiq qatnash voqealari kelib chiqadi ekan-ku. Shunga buning qoidasidan agar to'xtay olsak, cho'qim to'xtash. Ondan qatnash chirig'i ba'zida istirikli holatda bo'ldi, ya'ni sizlar rasmda ko'rgandek. Masalan, bu hozir o'ng tarafga mangsangiz bo'ldi degan istirilib kelibdi. Ba'zida sol tarafga, ba'zi udul mangsangiz degandek-ku. Bunda ahvol asida shu istirilkining yo'nalishi qaysi tarafga bo'lsa, shu taraf mangsa bo'ldi deganda bo'ldi. Ya'ni qatnash chirig'i ba'zi istirikli holatdan bo'ldi. Anda relis yo'llardagi qatnash chirig'i, relis yo'llarda qatnash chirig'i normal qatnash chirig'iga qaraganda boshqa chiroq bo'ldi. Ya'ni bu poyezd relis yo'lida qizil chiroq to'xtash belgisini bildirdi, agar chiroq oq bo'lib qolsa, minish belgisini bildirdi. Ya'ni boshqa normal qatnash chirig'idek unda yeshil bo'lmaydi, minish belgisi balki oq bo'ldi. Bugungi darsimiz mishagicha, ya'ni bugun biz bugun bu so'zlagan qoidalar qatnash belgilarining butun qoidalari emas, faqat bir qismini so'zladik. Ya'ni bundan keyingi darslarimizda yana davomli shu qatnash belgilari to'g'risida o'rganib o'tamiz. Ma'qulamsa darsimiz shu yerda oxirlashdi. Agar savolinglar bo'lsa, dars to'g'risida filmimizning ostidagi inkas rayoniga qoldirib qo'ysanglar, qo'limizdan kelishicha tez sur'atda javob berishga tirishamiz. Aman bo'lgaysizlar, keyin qitimliq darsimizda ko'rishaylik.